Assalomu alaykum. Paris Olimpiadasining 12-kunchi kuni ham o'zbekistonlik sportchilar uchun yakunlandi. Yunon-rum kurashi bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Rustam Assakalov Paris 2024 yozgi Olimpiya o'yinlaridagi ishtirokini tugatdi. 97 kg vazn toifasida gilamga chiqqan yurtdoshimiz 3-chi o'rin uchun kechgan bellashuvda kubalik amaldagi jahon chempioni Gabriel Rasillo bilan bellashdi. Afsuski Assakalov bahs davomida jarohat olib kurashni davom ettira olmadi va mazkur olimpiadani 5-chi pog'onada yakunladi. Shundan so'ng u faoliyatini yakunlaganini rasman e'lon qildi. Rossiyalik yunon-rum kurashchisi 2014-2024 yillar davomida O'zbekiston terma jamoasi sharafini himoya qildi. Rustam shu vaqt mobaynida O'zbekiston terma jamoasi nomidan 3 ta olimpiadada ishtirok etdi. U o'zining 40 yoshida ilk bor olimpiada sovrindori bo'lishi mumkin edi, biroq bronza medali uchun kechgan bellashuvda jarohat oldi va faoliyatini shu tarzda yakunlashga majbur bo'ldi. Rustam Assakalov O'zbekiston terma jamoasi safida 2 karra jahon chempionati sovrindori bo'ldi. Osiyo o'yinlarida 3 marotaba g'olib va sovrindorga aylandi. Shuningdek 3 karra Osiyo chempioni va 4 karra sovrindorga aylanishga muvaffaq bo'ldi. Baku 2014 va Konya 2021 Islom birdamlik o'yinlarida bronza va oltin medallarni qo'lga kiritgandi. Yunon-rum kurashi bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Aram Vardanyan 3-chi o'rin uchun kechgan bellashuvda gilamga chiqdi. 2021 yilgi jahon chempioni Armanistonlik Malxas Amoyan bilan kurashgan yurtdoshimiz mag'lubiyatga uchradi va olimpiadani 5-chi pog'onada yakunladi. Baydarkachimiz Yekaterina Shubina chorak final bosqichida startga chiqdi. 500 metr masofaga kechgan poygada hamyurtimiz 6-chi bo'lib marraga yetib keldi. Biroq bu yarim final uchun yetarli bo'lmadi va Shubina Paris 2024 yozgi Olimpiya o'yinlaridagi ishtirokini poyoniga yetkazdi. Yana bir baydarkachimiz Shahriyor Mahkamov ham Paris 2024 yozgi Olimpiya o'yinlaridagi ishtirokini tugatdi. 1000 metr masofaga kechgan chorak final bahsida yurtdoshimiz marraga 3-chi bo'lib yetib keldi. Ammo bu Mahkamovga yarim final yo'llanmasi uchun kamlik qildi. Hamda atletimiz shu nuqtada ishtirokini yakunladi. Qirg'iziston delegatsiyasi Paris 2024 yozgi Olimpiya o'yinlarida 4-chi medalga ega chiqdi. Medallarning barchasi sport kurashlaridan. Bu safar 97 kg vazn toifasidagi yunon-rum kurashchisi Uzur Jusubekov Qirg'iziston hisobiga bronza medalini taqdim etdi. U 3-chi o'rin uchun bahsda Misrlik Muhammad Gabrdan ustun keldi. Shu tariqa Qirg'iziston delegatsiyasi Paris Olimpiadasida 4-chi medalni qo'lga kiritdi. Avvalroq ayollar kurashidagi Merim Jumanazarova kumush, 60 kg vazn toifasidagi yunon-rum kurashchisi Jolaman Sharshenbekov bronza medalini qo'lga kiritgan edi. Shuningdek, biroz oldin yana bir klassik kurashchi Akjol Mahmudov ham bronza medaliga ega chiqqandi. Qozog'iston hisobiga yunon-rum kurashchisi Demeu Jadrayev kumush medalni taqdim etdi. U final bahsida yaponiyalik Nao Kusakaga 2:5 hisobida mag'lub bo'ldi. Bu Qozog'iston delegatsiyasining Paris Olimpiadasidagi 6-chi medali hisoblanadi. Ularning ayni damda bitta oltin, ikkita kumush va uchta bronza medallari mavjud. 11 yoshli skateboardchi kuni kecha Paris Olimpiadasidagi debyutini o'tkazdi. Park yo'nalishida ishtirok etgan Chjin Haoha Olimpiada tarixidagi eng yosh Xitoy vakiliga aylandi. 51 yoshli britaniyalik Andy McDonalddan 40 yosh kichik. Haoha seshanba kuni 63.19 ball to'plagan holda saralashdan o'ta olmadi. Men musobaqalarda hayajonlanmayman va stressga ham tushmayman. Shunchaki skateboardda uchishdan zavqlanaman dedi dunyo reytingida 26-chi o'rinni egallab turgan sportchi. Bahodir Jalolov Paris Olimpiadasi doirasida yarim final jangini o'tkazdi. U Germaniya vakili Nelvi Taifakka qarshi ringga ko'tarildi. Jang to'liq davom etdi va unda hakamlarning yakdil qarori bilan Jalolov 5-0 hisobda g'alabaga erishib, ikkinchi bor Olimpiada finaliga yo'l oldi. Endilikda Bahodir 10 avgust kuni final jangini o'tkazadi. Unga o'sha kuni ispaniyalik Ayub El Essaoui Gatfa raqiblik qiladi. Albatta, chunki mana hozir Yaponiyaga qaraganda 5 yarim finalda biz bundan juda ham xursandmiz. Oldimizda mana eng kuchli raqiblar turibdi. O'ylaymanki, hozir bizda vaqtimiz bor. Ertaga yana sportchilarimiz finalga chiqishga tushadi. Undan keyin esa o'zi yarim final. Ozgina bizda vaqt bor, shunga hozir ko'rib olgan raqiblarimizga qarshi hozir texnik taktika tayyorlanamiz va xudo xolisa O'zbekistonimizga yor yuzlar bilan borishga harakat qilamiz. Abdumalik Xalakov bilan gaplashganimizda u aytdiki, murabbiylarimni taktik sxemasi juda ham qo'l keldi dedi. Chunki asosan masofada ishladi. Oldindagi raqiblarga ham alohida baribir taktika ishlab chiqilgan, to'g'rimi? Endi nima deymiz? Har bitta, masalan, biz bular bilan sparring tushganmiz, boshqa narsa qilganmiz. Sparring boshqa narsa, musobaqa juda ham boshqa narsada. O'shandan kelib chiqib, biz hozir o'sha sparringdagi va betdagi ularni tushayotgan vaziyatiga qarab turib, ma'mini qil, buni qilma deb o'rganib chiqqanmiz. Shunga qarab murabbiylar ishlaydi va shu
natijalarga yaxshi erishish uchun shularni ustida ishlab chiqamizda. Va shunda yutuqlarga erishishiga ularda ichida shunaqa natijani qaytish uchun nima ishonch, qanday ishonch, nima kuch beryapti? Nima deb o'ylaysiz? Avvalambor bizga hamma shart-sharoitlar yaratib berilyapti shu olimpiya bazamizda hamma shart-sharoit. O'zbekistondan kelayotgan masalan biz masalan osh desak osh, sho'rva desak sho'rva, qazi desak qazi, non desak non, nima bo'lsa hammasini yetkazib beryapti. Biz hozirgi kunda ertalabdan mana taroziga turamiz har kuni. Tarozidan keyin chiqqanimizdan keyin bolalarimiz 2 kilo, 1,5 kilo vest tashiydi. Shu bilan chiqamizda chiqqandan keyin borib o'sha yaratilgan sharoitda o'zimizni hududda xuddi O'zbekistonda o'tirgandek o'sha yerda ovqatlanib bolalarga nima deydi yana o'tirib ular bilan gaplashib qanaqa nima bo'lish to'g'risida shularni yaratib berishyapti shuning uchun ham deb o'ylayman. Rahmatjon aka o'zi Tokio olimpiadasi bilan umuman olganda Osiyo o'yinlari bilan ko'pchilik taqqoslab aytayaptiki, Parij olimpiadasida u qadar shart-sharoitlar yaratilmagan deb. Bevosita sizlarga yaratilgan sharoitlar hukumat tomonidan taqdim etilyaptimi yoki aynan Parij olimpiadasi tashkilotchilari tomonidan? Yo'q, hukumat tomonidan, O'zbekistonimizni hukumatimiz tomonidan bizga hamma shart-sharoit. Mana o'ylang, oddiy misol O'zbekistondan marojiniga dor kelyapti. Marojinigacha. Men bundan juda ham xursandman. Marojinisini o'zimizdan ichimliklar, o'zimizdan suv, hattoki oddiy suv va gazli suvlar ham O'zbekistonimizdan kelyapti. Mana kuni kecha shu povarlarimizga rahmat katta, alohida bizga osh pishirib berishdi. Mashg'ulotlar uchun sharoitlar. Mashg'ulotlar uchun sharoit juda ham yaxshi. Nimaga? Ayniqsa mana bizga juda ham birinchi marta juda ham katta xona ajratilgan. Alohida bemalol 10-15 ta bola shug'ullansa bo'ladi. Murabbiylarga alohida, bolalarga alohida yashaydigan joy qilingan, bir-biriga xalaqit qilmaslik uchun. Demak, natijalarni ringda ko'ryapmiz. Allohga shukr, rahmat. Davom etamiz.